Você que mana cor dizma? Quem sana? Muhabbat oy. Ola be. Oy bu telefonda telefon quvurishib, quvurishib ja charchatib yordi mani. Qachon bo'ladi yor yor? Xudo xohlasa azgina qoldi. To'xta aka. Bitib qoldimi? Mana hozir bir soatlik ish bor deb yozdi. Kelinglar bir piyola choy ichib olinglar. Choyni icharmiz, ishimiz tugasin hozir. To'xta mirt aka, ishingizni qiling tezroq. Nima deb yozib yuboringlar endi hammaga? Tez kunda endi. Bo'pti. Opa gapirmay tursinlar iltimos. Yo'q, agar xolasangchi gapirmaydi ham qo'yaman. Yo'q, ha, to'xta mirt aka. Tez kunda dekoratsiya bitishi bilan biz yana efirga chiqamiz. Albatta chiqamiz.